Yo'l intizomni yoqtiradim. Shunday ekan, yo'l harakati xavfsizligi sohasida olib borilayotgan targ'ibot va tashviqot ishlari muhim ahamiyat kasb etadi. Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi tomonidan ham joylarda turli targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining yo'l harakati xavfsizligi kunini o'tkazish va yo'l transport hodisalari profilaktikasining samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq haftaning har jumasi yo'l harakati xavfsizligi targ'ibot kuni etib belgilangan. Tadbir samaradorligini oshirish maqsadida Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari turli usullardan samarali foydalanishmoqda. Jumladan yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi uyushmalarda, shoh bekatlarda uchrashuv va suhbatlar tashkil etilyapti. Bu uchrashuvlarda asosiy e'tibor yo'l harakati qoidalariga amal qilish, charchoq holda transport boshqarmaslikni targ'ib qilishga qaratilmoqda. Viloyatlar aro qatnovchi taksi haydovchilari tomonidan yo'lovchilar xavfsizligini to'liq ta'minlashda bu juda muhim ekanligi alohida ta'kidlanmoqda. Shuningdek, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan tayyorlangan turli mavzudagi chaqiriq va murojaatlar, bukletlar haydovchilarga tarqatilmoqda. Yo'l harakati qoidalariga amal qilishga chaqiruvchi eslatmalar taksilarning oynalariga ko'rinarli tarzda joylashtirilyapti. Taksilar xizmatidan foydalanadigan yo'lovchilar avtomobilga o'tirish jarayonida bu eslatmalarni ko'rishadi hamda o'qishadi. Bu esa targ'ibot ishlarini ko'lamini oshirish bilan bir qatorda yo'l harakati ishtirokchilari o'rtasida yo'l harakati qoidalariga rioya qilish madaniyatini shakllantirish, ularning qonunga itoatkorlik xulq-atvorini ommalashtirishga xizmat qiladi. Bundan tashqari targ'ibot kuni doirasida Termiz davlat universitetida ham tadbir bo'lib o'tdi. Tadbirda ishtirok etgan talabalarga qoidabuzarliklarni sonini kamaytirish, ularni oldini olish va qoidabuzarlikka moyil harakat ishtirokchilarining huquqiy savodxonligini yuksaltirish chora-tadbirlari to'g'risida gapirib berildi. Tadbir ishtirokchilariga namoyish etilgan videoroliklar suhbat ta'sirchanligini yanada oshirishga xizmat qildi. Albatta, yo'l harakati xavfsizligi targ'ibot kuni doirasida o'tkazilayotgan bu kabi uchrashuv va suhbatlar o'zining ijobiy samarasini beradi. Shuni inobatga olgan davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmat xodimlari bu kabi tadbirlarni ko'proq o'tkazib borishni rejalashtirishgan.